Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ayol kishi moshina haydashligi haqidagi savol bo'ptikan. Bu zamonaviy masalalardan bo'lganligi uchun hozirgi zamondagi masalan Saudiya ulamolari aksari buni man qilgan. Ayol kishi moshina haydashligini man qilgan. Bu narsaga ularni chaqirgan sabab eng katta sabablardan biri aslida u Saudiya hukumatida o'zi shu narsa man qilinganligi. Shuning uchun biz bu borada aynan Saudiya hukumatiga qarab amal qilmaymiz. Ularda bu ish man qilingan bo'lsa, bu shar'iy man qilingan degani emas. To'g'ri ulamolar, masalan Shayx ibn Boz va Shayx ibn Usaymin rahimahulloh, bular haqiqatda shar'iy jihatdan ham mumkin emas degan. Lekin keltirgan dalillari ochiq dalolat qilmaydi ayol kishi moshina minish mumkin emasligiga. Ular masalan aytganki, ayol kishi moshina minsa tabiiyki yuzini ochib yurishga majbur bo'ladi degan. Ya'ni ayol kishini niqob o'rashligi farz, moshina minsa yuzini ochib yurishga majbur bo'ladi. Ya'ni yo'lni ko'rish uchun, boshqa uchun yuzini ochishga majbur bo'ladi degan. Lekin bu narsa, ya'ni haqiqatda dalillikka yaramaydi. Chunki ya'ni yuzini ochishga majbur bo'lsa, ko'chada yurganda ham ehtimol majbur bo'lishi mumkin, unga qarab hukm qo'yilmaydi. Shuning uchun bu narsalardan qat'iy nazar, aslida shariatga qarasak, ayollar ulov minishlik hukmiga qaytishimiz kerak biz. Ayollar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida ulov mingan, faqat havdaj ustida mingan. Havdaj degani bir o'rindiqqa o'xshagan narsani ulovni ustiga o'rnatishadi, masalan tuyonning ustiga. O'shani ustida keyin ayollar o'tirib ketadi. Ya'ni oyog'ini yirib o'tirmaydi. Shu kursini ustida o'tirgandek o'tirib ketadi. O'sha narsa bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida ham. Endi hozirgi zamondagi moshina minsa ham xuddi shunaqa bo'ladi. Ya'ni u oyog'ini yirib ulovni ustida o'tirgandagi o'tirib olmaydi. U bir binoni ichida ketgandek, ya'ni hamma joyi yopilgan narsa ichida, moshina ichida ayol kishi yuradi. Uni birov haydadi nima, o'zi haydadi nima? Mutlaqo shariatda uni farqi yo'q, uni man qilgan dalil yo'q. Endi ba'zilar aytadiki, ayol kishi rulga o'tirsa, ayol boshqaruvda erkakdek quvvatli emas. Shuning uchun ko'pincha hodisalar, avtohalokatlar shu sababdan bo'ladi. Ayollar shu boshqaruvda puxta bo'lmaganligi uchun deyishadi. Bu narsa to'g'ri. Lekin unaqa desak, biz unda yosh bolalarga ham moshina haydashdi mumkin emas deyishimiz kerak. Nimaga? Yosh bolalar ham chunki shunaqa puxta bo'lmaydi boshqaruvda, aql farosatda to'liq kamolatga yetgan emas. Shuning uchun ular ham shunaqa halokatlarga uchrab qolishi mumkin degan narsani qilishimiz kerak. Bu hammasi ya'ni tashqi narsalar bular. Aynan hukmga tegishli ta'sir qiladigan narsalar emas. Shuning uchun shariatda dalil yo'q. Ayol kishi moshina haydasa bo'laveradi. Yana aytishganki, ayol kishini moshina haydasa mumkin emas deganlar. Ayol kishi moshina haydasa, gohida moshinasi buzilib yo'lda har xil holatlarga tushishi mumkin. Gohida uni masalan militsiya to'xtatib yoki boshqa qilib bezovta qilib, unga shunaqangi tegichoqliklar boshqalar bo'lishi mumkin deyishgan. Lekin bu narsaga qarasak, piyoda yurganda batariqa alo undan ko'ra ko'proq bo'lishi mumkin. Ya'ni ayol kishi masalan ommaviy transport vositalariga minsa, avtobusga minmasa, mikrobusga minmasa yoki yana metroga minmasa, u ayol erkak alohida qilinmagan bo'lsa, bundanda kuchliroq ayol kishiga tegichoqlik yoki tazyiqlar, shunaqa holatlar bo'ladi. Xususan masalan hozirgi kunda ayol hijob bilan yursa, agar shunaqangi hijob tazyiq bo'lgan yurtlarda yashaydigan ayol bo'lsa, bunaqa holatda batariqa alo piyoda yurganda unga ko'proq qarovchilar, ko'proq unga ajablanuvchilar, ko'proq unga gapotuvchilar, shunaqalar ko'payadi. Ha, unaqa holatda bu pinhona moshinaning ichida yursa, o'sha kamroq bo'ladi. Shuning uchun shariat shunchaki suratlarga qaramaydi. Shariat doim maqsadga e'tiborni qaratadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, innalloha la yanzuru ila suvarikum, walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Alloh suratlaringa qaramaydi, qalblaringdagi holatga qaraydi deydi. Bu moshina minganda ham suratida go'yoki ayol kishi rulga o'tirib olib boshqarib ketayotganligi unda bir yomon ko'rinsa ham, lekin ma'no e'tibordan qarasak, piyoda yurganda hammaga fitna bo'lib yurishligi batariqa alo undan ko'ra ko'proq fitna bo'lishi mumkin. Bu narsalar uchun
Şunun için ayolda maşını minişten men kılınmaydı. İnşallah maşını minse bolu uğradı. Caiz. Şimdi ana eğer bazıları etken ki maşını minişti ayollarga mümkünmez degenler sebeplerden birini açken ki eğer ayollarga maşını birilse ayolda bu bağışın yeşi barışı bu kalad degen. Aslında şeriyette ayol ilacı barışı uyuda oturuşlikke buyurulgen. Eğer onun maşınası bulsa hahalagen cayıge boradı, hahalagen işini kıladı, bu fitneke sebep buladı. Ayol kişi sel iri bilen cancalı kıpkosa hem maşınasını minip kit varadı bir cayıge. Mən şuna qı haletler kip çıxışı mümkün deyişken. Eğer şuna qıngi bir tayin nerselerge maşını minip bul etken bu hakikatte bu doğru. Yani bu uz ayol kişi bir hudurge koşuge çıxıp, aylanıp, yürüşlüge bu nersi yakşımaz. Hiç nerseden hiç nersege koçede oturuşlüge, koçede yürüşlüge bu yakşımaz. Lekin hal savalda etilişidek bu işke boradı, kiladı. Yok ki bollarda mesela bahçıge o boradı, o kiladı. Yok ki başka şuna qıngi zarurik, hacet bugün nerselerde kıladı. Mən qı haletlerde ayol kişi piyoda yürgende ham o'sha ishni qiladi ko'chaga chiqib va mashinaga minsa ham o'sha ishni qiladi. Shuni man qilishga hech qanday asos yo'q. Bunda bo'laveradi. Ba'zilar aytganki, bunda yaxshisi urf-odatga qaytish kerak. Ya'ni agar qaysiki bir mintaqada, mamlakatda ayollar shu mashina minishligi urf bo'lsa, o'sha yerda mashina minsa bo'laveradi. Agar qaysiki joylarda mashina minish ayollarga urf bo'lmagan bo'lsa, unaqa holatlarda moshni minmagani yaxshi, chunki hammadan ajralib ko'zga tashlanib qoladi. Ba'zi joylar shunaqa bo'lsa, ayollar moshni minmasa, o'shanaqa joylarda moshni minmasin ayollar. Hammadan ajralmasin. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda nahan nafsum an libsi shuhra. Payg'ambarimiz mashhurlik libosini kiyishdan qaytardilar degan. Bu hadisda sharhida aytilganki, nima bu mashhurlik libosi desa, odam bir xil kiyimlarni kiyib oladi, hech kim kiymagan kiyimlarni hammadan ajralib qolib, hammani o'ziga qaratadi. Ana shu mashhurlik kiyimi deyilgan. Qaysiki urfda nima kiyilayotgan bo'lsa, o'shani kiyish kerak, odamlar undan ajralib olib, hammadan boshqacha bo'lib o'zini qaratmasligi kerak deyilgan. Albatta, bu shariat hududi bilan belgilangan holda, ya'ni urfga qarash kerak ekanda, hamma yalang'och yursa, yalang'och yuravermaydi, ya'ni shariat hududi bilan belgilangan holda. Xuddi shuning uchun endi moshina minish ham, agar bir joyda ayollar moshina minmasa, bir ayol moshina minganda hamma unga ko'zini qilib qarasa, unaqa holatda minilmaganligi yaxshi bo'ladi. Alloh alam. Vajtut aslal qa'inin la tubqi dayyara wa qum wazda fa innal amradi. Zalfil